O'zi Barsa bilan Real dunyoni ikkiga bo'lib qo'ydi. Nima deysiz, xo'jayin? To'g'rimi? To'g'ri. Siz o'zi qaysi komandaga болеть qilasiz? Abduqodir Husanovga. Manchester Citygami? Yo'q, Toshkent Cityga. Ukam ja ko'p gapirar ekansan, ey. Bagajingni yopib ketgan. O'zi qishda san pechkangni umuman ishlatmasang ham bo'lar ekanda. Nega? Jag'ing ishlab qiziganni hisobiga mashinani ichi sauna bo'lib ketar ekan. O'zi holdan toyib ketyapman. Agar yana gapirsang, mana shu boshingni o'rtasiga bitta uraman, yarmi Barsaga, yarmi Realga болеть qiladigan bo'lib qoladi. El Clasico. Tushundingmi? Hop, hop, xo'jayin. To'xta. Nima bo'ldi? Sezyapsanmi? Xo'jayin, endi bo'ldi qiling, endi jag'im ja unchalik tez ishlamasa kerak, titrab ketmagandir. Yo'q. To'xtagan. Открываю дверь без ключа. Keling. Bosh shifforini qarang. Miyani adashtirib qo'yadi-yu bu. Mana ko'ringlikchi boshingdan. Nimasini ko'rmoqchisiz, aka? Mana guruchi bor, no'g'oti bor, go'shti bor, nimasini ko'rmoqchisiz? Bu deyman, san ham barsachimisan deyman, a? Gapni teka-taka qilyapsan. Yeb ko'raylik deyapman. Sus tez. Ko'ringlar. Tez-tez chiroyli. Tushib kelibsizlar. Boshqa kamchilik yo'q. Boshqa nima deysiz? Boshqa gapim yo'q. Senga gapim bor. Nima gapingiz bor ekan? Qazi nima otdi qazisi? Vladimir Dancha. Qazimiz Axalteka otdi keladi. Turkmanni otimi? Xuddi shunday. Ey qara. Keyingi safar qazi Andalusiya otniki bo'lishi kerak. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Bajaramiz. Ja topa olmasang, pingvinni qazisi ham bo'ladi. Bunaqa oshdan keyin testosteron полный bak bo'ladi-da. Qanaqa ekan osh? Jumbilaganskiy. Osh mazasi yoqdimi? Oshga gap yo'q. Nomer один. Тем более o'tinda qilar ekansizlar. Xuddi shunaqa. Tabiiy bo'lsin deymiz-da. Ichkaridagi idish tovoqlar tugul, o'chog'inglar ham oqarib ketibdi-da. Gap yo'q. Bosinglar, Kelib turinglar. to'xtatmanglar. Har kuni 11 dan kelaverasizlar. Qibraydagi sip-sipga. Har kuni 11 dan osh. Jumbilaganskiy. Boshingni o'rtasiga bitta uraman, yarmi Barsaga, yarmi Realga болеть qiladigan bo'lib qoladi. El Clasico. Tushundingmi?